vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh tushimda bir odam bilan sajda qilayotgan ekanman uni tanimayman atrofimizda but sanamlar ham bor ekan biz sajda qilganda butlar oldinga yiqilib sinib ketdi deydilar tushda sajda o'ngdagi itoat degani agar ollohga sajda qilingan bo'lsa allohga itoat ota onaga sajda qilish bo'lsa ota onaga itoat yoki podshohga sajda qilish podshohga itoat degani hozir mana bu yerda atrofizdagi butlar bu haqiqiy butlar emas bu hozirgi zamonaviy butlar qasrlardagi butlar bularki podshohlar odamlar o'shalarga itoat qiladi ba'zilar haqiqiy sajda ham qiladi qadimda haykallar bo'lsa hozir bu shunaqangi zamonaviy butlar ya'ni podshohlar agar endi o'shalarga sajda qilmagan bo'lsangiz allohga sajda qilgan bo'lsangiz bular yiqilib sinib ketganligi al haq batil innal batila kana ketganligideganga tushadi haq keldi botil ketdi botil o'zi ketuvchidir degan ya'ni agar insonlar ollohgagina itoat qilsa, bu butlar hozirgi zamonaviy butlar o'z o'zidan yo'q bo'lib yiqilib ketishligiga dalil bo'l. Alloh alam